Ama ki salam ki le salam yana gardam de zero. Okay, le bugün videomuzu salam Brawl Stars oynayıştı doğum itamız. Brawl Stars da bu se bugün okay le yeni sezon bolu. Yani Brawl Pass yani yeni Brawl Pass 8. sezon başlandı. 2 minut 2 yarım minutten kıyam. Doğru olsa şu sezonu satın alalım okay le. Mahmut'tan eski Brawl Pass yani 7. sezonuna 500 TL yana çok koydum. Ano yeni çıkan eski bir anız. Kelle oyun boshlanguncha bitta katta o'ynab turardik. Nima edi? Brawl Pass boshlanguncha. Xullas shunaqa gaplar. Rahmat 520 ta obunachi yig'ib yuribsizlar. O'shanga hozir videoma. Agar bu videodan keyin 525 ta obunachi yig'ib yuribsizlar, xudo xohlasa yana yangi video chiqadi. Sproutdan ham ehtiyot bo'lish kerak. Yetdim. Gelin şu videonun 20 lag yığğanı hareket qılamız. Bar tez yutqızdı, yani vaxt var oyuna alışki. Hoppan gettik. Tez tez on sunduklarını açamız o kelle. Hop, hoppa bel yurttu bel. Bugun mana okela uyda video olaman, manimcha qotmayapti degan umiddaman. Manimcha qotmayapti, chunki oshxonada to'xtab o'ynalardi. Ya botda kimdir bo'ladi, barib kimdir bo'ladi. Ichkariga mana shu ichkari o'tli joyga kirgim kelmayapti okel. Yetaman bas bor o'tdi, voy. Apa bu insan, bratan. Oy, koç. Koç. Yok. Bratan, koç. Johnny ile tuldur, Edgar. Kayak kırp gittim ama korku barli. Bana. Battar bu. İkide bankamız oldu. 6 odam kaldı o kele. Yani 6 odam yurttu. Şunda çıktı. Blender koydu uzuna. O şu attı mı? Örneme kaldı o şey. Bekar kırdı. Lekin uzu joy komat taş kardı. Hoppa. Kalet geldi kalet. Hamdan tekshiraman. Ah, ketib qoldi. Bo'ldi ikkinchi. Bar plusga kirdik bo'ldi. Baz bilan balki timits o'rta bo'larmiz. Agar o'rta bo'laman desa. Ha, bo'ldi qizdik. Bu vaqt ham o'tdi, mana juju boshlanib qoladi. Hozir yangi sezon, xudo xohlasa. Сразу деньги сезон нового, на свежий сезон. Уже новый сезон, окей. Кани. Отчать. Активировать, окей. Скриншот коли. Окей, лой на шкет. Яхши босман. Kanı. Hop. Okele 1, 2, 3 bastık. Brawl Pass. Точно хочешь купить Brawl Pass. Ой, тот. Okele aldık. 8. сезон. Однажды в бою. Brawl Pass zaboyerim. Kelile birinchi skinni olamiz. Voy. Ne de bu? Prinsessa Shelly mi? Endi stop. Magazinga kiramiz. O, mana skinlar ham chiqdi. Kelilamga agar ko'proq odam tushishini xohlasangiz, endi reklama emas, Aurum degan blogger bor. O'shani kodini tersanglar, mana yaxshi blogerlar tushadi.
qani qani akalar like bosib obuna bo'linglar balki odam tushar qani ayo 76 ta tanga mana endi nima edi questlarni qilsak xudo xohlasa mana bu eshishni olamiz ish olguncha mana bu kuchlarni yig'sak yangi sezon 69 kun 23 soat live пока kam endi mana bular kam zato endi shellida ham okala kiyimimiz bor qaranglar biz уже nechta 4-chi sezon olganmiz 6-ni и 8-ni oldik hop 4-chi sezonda luida mana Calisa al Wi-Fi de problemă, văd. Lu, mașina o gheamă tort în sezon, e mamba. Ești ușa. Tia, numai mamba, băl, oldic. Băl. Băl, gold hunt. Gold hunt, bu. Am văd de băl, tort în sezon, da? Wow. Lekin o'zim 1-sezondan beri o'ynayman, Geldan beri. Gel o'zi 3-sezonning oxiridan, to'g'ri boshidan tushgan menga. Hop, endi bo'lsa mana Ash ochdik. Hop. Luna ochganimizda bizga bergan Dynamite skin. Nom skinni bergan. Bo'lli ochganimizda Colt skin bergan. Mana buni. Krasavchik Colt ham yo'q edi lekin. Gunfighter Colt skinini bergan, a Dynamite mana Porte Mike. Ha endi bizga berdi. Mana buni okele. Chat Princessa Shelly. Anketti. Bitta o'yinguch. Uni ko'pla olgandir Brawl Pass'dan. Olish bilan ko'plashi yangi odamda. Endi bizni donator emasmiz, bir xil donatorlar ochish bilan сразу o'sh ochadi. Dantlan qilib qilib o'rta bo'laylik deb chunki donator deb o'ylayotgan uzr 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 bratan uzr hazillashyapsan joy to'ldi kel endi ikkala tomondan qisib olishdi nima ham qilar 3 minut oldimiz 8 minut Menga bu skin yoqdi lekin bilmadim. Princessa Shelly ko'rinishi mana bu chiroyli. Hop, ketdi yana ekranda bo'lsamiz. Hop, endi biz okala 10-sezonni ochamiz. Shunda 10-sezon nima haqida bo'lar ekan qiziq juda ham. O'zi endi 8 boshlandi. 10-sezon menimcha o'kili shu bahorligi to'g'ri kelsa kerak, bahorlarning boshiga. Ne boshlamayapti mana bu. Hop, o'kili videoni to'xtatib turaman boshlanguncha. Hop, o'kili. Bir nima qilib boshlab oldim o'yinga boshidan kirib chiqib hop ketdi orqamizdan tari kelyapti hop Shellyni bu skinida orqasidan yurishlar o'zgaribdi qochamiz yo'qol yaqinlashma unga ha o'tishini mana bu ko'rinish Bandit qilib o'tar ekan. Ko'rasizlarmi, yursa orqamizdan is bo'lib tuflilar chiqyapti. Voy tarajon. Men bu ko'rmayman hozirdan. Bayt qo'sib qo'ydik. Qarish shunaqa gaplar ekanlar. Kimga video yoqqan bo'lsa like bosa obuna bo'lib qo'ying. Lekin shu videoga 20 ta like yig'amiz. Agar mana shu videodan keyin 525 ta obuna yig'sak, to'g'alsangiz chiqaraman. Sizlar bilan zero bo'ldi akalar hammaga ko'rishguncha xayr do'stlar.